Assalomu alaykum, kuzatib boruvchilarimiz. Mana biz Sayra opani ko'rgani keldik. Sayra opa, qalay ishlayapsiz o'zingizni? Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Vaziyat yaxshimi? Gap yeb qolmasdan qizlar. Yaxshimi axir? Zo'r. Qalay o'zi? Qizlar ham zo'r. Yaxshi qarashyapti? Ha, Qiyinchiliklar yo'qmi? Yo'q. Bugun, xudo xohlasa, uchinchi, to'rtinchi kuningiz. To'rtinchi kunimi? Yo'q, Beshinchi kuningiz ekan. Besh. O'zingiz yaxshi ishlayapsizmi axir? Yaxshi. Ko'rinishingiz ham yomon emas. Hammasi yaxshimi? Chiroylimi? Yo'q. Opam chiroylimanmi deb bu qizga ham aytib qo'yyapti hozir, doktor qizga. Bu qiz mani olmayin deyapti. Iloji boricha harakat qilamiz olishga, lekin mumkin emas. Xafa bo'lmaysizlar, Sayra opam ko'rib turibsizlar, yaxshi duoda bo'lib turinglar, tani joyinglar sog' bo'lsin sizlarni ham. Beshinchi kuni. Ertalab sallanchidim, lekin hozir yaxshiman. Ovqat yeyapsiz? Allohga shukur, ovqat yedim. Allohim, o'zing. Bizni o'zlashinglar, layk bosishni unutmanglar, sog' bo'linglar, duoda bo'lib turinglar. O'zingizga ham omadingiz bersin. Rahmat.